Men bo'ri bo'laman. Sen esa quyon. Ay! Ibi? Nima edi bu? Voy jonim! Voy, tavba qildim, nima bu? Voy ilon. Aya? Nima qilyapsiz bu yoqda? O'g'lim, hali vaqt yo'q uxlashga. Yur, choy ichamiz. Kelin, siz o'zingiz uxlavering. Yur. Shunaqa gaplar demay. Bobur aka, uyqum kelayotgandi, uxlayveraymi? Yo, to'xta, uxlamasdan turib hozir kiraman. Bolam, o'tiribmiz-ku, suhbatlashib maza qilaylik. Bir tayinli gapim bo'lmayapti-da, uxlaganim ma'qul, ayajon, kiray. Yo'q, nima qilasan, uxlaversin u. Choy ichib o'tiribmiz, o'g'lim. 5 minutga kirib chiqaman. E'tibor qilma, uxlasa uxlaversin. Ikkalamiz suhbatlashib o'tiramiz. Bozorda kurs qancha? Sabzi qancha? Bo'pti, asabiylashma. Yangi yilda nima qilamiz? Dengizda suzamiz, delfin ustiga chiqasan. Bolam, qayoqqa? Asal oyiga oyi, bu yoqda bo'lmayapti-yu. Oy, Tinchlikmi oyi? Asal oyiga borganingda oying qanday desalar, kasal oyim degan. Bo'pti, bor.